Teşekkür ederim. Bravo. Hurmatli mehmonlarimiz, aziz do'stlarimiz, tomoshabinlar, to'y tomoshamiz davom etadi. Kunimiz ketganda kelayoz oqshom shahzodasi Azim Davra malikasi Umida. Я хочу вас пригласить в центр зала. Вы виновник этого торжества. У вас сегодня знаменательный день, посвященный бракосочетанию. Это любимая сказка в каждом человеке, в каждом душе бывает лишь один раз и не повторяется. Hurmatli mehmonlar, aziz do'stlar, yurtdoshlarimiz, sevgili sahipli misafirlerimiz, damadımızın gelinimizin pastası var. Damada gelini pasta alacağım. Şu pasta almazdan bir ricam var. Şu davramize baş o'tirganlar, balasini, bo'ylarini, to'ylarini ko'rib o'tirganlar, организатор этого вечера, самая милая, самая нежная, самая очаровательная, это наша мама. So'ramiz bir vaqt aygina baqib, dunyo ko'rkini aytib bersin. Gülxin diyermi sho'xlisin seçib, dunyo bar ko'rki, ene sen, ene. Gelinimizin annesi Nigora apajonim, sizni davraga chaqiraman. Ya siz, ya siz keling, ya men boring. Sizni davraga chaqiramiz. Если Магомед идет горе, горак придет к Магомету, я сегодня хочу пригласить ota onasini o'rnida turgan, shu davramizga bosh bo'lgan, davramizning chapar yo'lboshchisi akam Sunnatbek. Читаем газету «Мадам Tayar», «Мадам Tayar». Opajon keling, Nigor opa. Да. Ben damana gelene diyorum. Azim Bey, Umida, benim Türkçem iyi değil, konuşmakta zorluk çekiyorum. Siz güllere özenmeyin, güller size özensiz, siz güllerden güzelsiniz yani. Bir gün size düğün gününüz, annemiz var ve bu mutlulukla dilemek arzuları bor ekan. Shu onalarimiz ham, akajonlarimiz ham bir tabriklab qo'ysalar deymiz. Uzr diliyorum. Nigor opa, счастья пожелайте молодым. Qadrli aziz mehmonlar, sizni aramızda çok Siz aramızda çok mutlu oluyoruz aramızda görmeye. Tamam. Kızımın, oğlumun bundan sonra da sonraki hayatındaki mutlu olmasını istiyorum. Mutlu olunlar. I love you. Sunacı, otajoni, onajoni kasalini kasal oldu. Asalini asal oldu. Geç yattı, ir turdi. Shu o'g'limning katta bolani ko'rsam, o'g'limning bir sunnatini ko'rsam, o'g'limning askara gidib kelganini ko'rsam, uylanan kunini ko'rsam, bir o'zima to'g'ri keladigan muloyimgina eshigimga bir super kelinchik olib kelsam deb armonda qolganlar. Ana bu Turkmanistonda ana otasi disklari ko'radi, Sunnat aka bosh bo'lib turibsiz. Onasining, otasining otidan bir tabriklab qo'ysangiz. От всей души поздравляю вас с этим днем бракосочетания. Во-первых, желаю вам счастья, здоровья, огромной любви. Уважайте друг друга, почитайте друг друга. В жизни бывает много трудных дней. Я желаю вам, чтобы вы прошли эти трудные дни. Вот как сегодняшний день прошел у вас, счастливо, радостно. Каждый день, чтобы проживали в жизни так. Желаю вам много-много детей. Чтобы были здоровыми, сильными. И nasib bo'lsa, bechalaringizning to'ylarida shunday o'tiradi. Я люблю вас. Alo. Birinchidan, enasining yerida bo'lib, ben emek Komşum, görsen canım benim. Senin yokluğunu bildirmedim. Oğulların maşallahı var. Hemmesi var. Canım oğlum, bahtlı olunlar. En yaman günleriniz şimdi olsun. Hemşe gülüp oynayıp yürekler. Enenize bol bol aftık verirler. Bizler aftıkları severiz beçelere. Bol bol beçelerimiz olsun ki bizler mama olup bakalım. Tamam mı oluşum benim? Canım oğlum benim maşallah. Rahmat, salomat bo'ling. Shuda Nigor opam yig'ilajak bo'ladi. Uydagi hamma ishlari umidalatdi. Endi ara deb uyda o'tiran, hamma ishlari manga qilib o'tiran deb yig'ilajak bo'lib turibdilar. Shuda azizlar, to'yimiz qurtarmasdan одноклассники, одноклассницы у нас сегодня в гостях. Мадина, я тебя тоже приглашаю в этот центр зала. Azim Umida, baxtli bo'linglar. Ikki yil shu günlər nasip olsa, bəçələrinizə toyda oturmaq nasip etsin. Klassdaşlarımın adından həmənizə, həmən klassdaşlarımın adından поздравить etmək istərəm. Azim, dostu, Umida, baxtli bo'linglar. To'ylar muborak bo'lsin. Nasip bo'lsa, Doğan bir yildan Bechang поздравить etadi, Doğan. İnşallah! İnşallah! Bir yil demanglar, yil bir yil terpene yetadi. 9 oy, 9 kundan yillarrak bo'lsin, ha? Kuzenlarimiz bor ekan, kuzenlarimizni mutlu so'zlarni eshitgandan so'ng davramizda yeznamiz, yeznasi bor, xazinasi bor. Halkan Bey, sizni ham kutamiz. Açılsın. Ha, присоединяйтесь. Ha, klassimizning klasskomi gapti. Beraber! Давай! Моя красавица Умида, ты больше всех заслуживаешь быть счастливой, и дай Бог, чтобы все твои мечты сбылись, мы все тебя любим, все тебя рады. Спасибо, спасибо. Спасибо, благодарим. Kuzenlarimiz, kuzenlarimiz bormi? Ha, yeznasi bor, Halkan Bey. Fotograflar Samir Aliyev ham yigitlar работаю предмично. Ben de öncelikle gelen misafirlere hoş geldiniz diyorum. Kardeşlerime ömür boyu mutluluklar diliyorum. Sağ olun, sağ olun, bir foto çekelim. Kuzenlarimiz varmış, kuzen, kuzeniyiz. Kuzen mi? О, Самир Алиев, Самир Алиев студиясында yigitlar работает, у нас других фотографов нету. Работаем. Кузены, Заман shakli, время ограничен, кузены, присоединяйтесь. Mansur, Mansur. Shu ukama bir to'yda so'z berdi. Qaysi ishlasam, To'y bola. To'y bola, boy bola. Ay bana ya, ay bana. Shuni ham bir ayttirib bersak deymiz, qizlar kusura botmasin. Ha, kuzeni, kuzeni, давайте. Umida, Azim, baxtli bo'linglar. Sizlarni çok seviyorum. Umida, aziz baxtlı olunlar. Güler yüzünüz bundan yakışık olsun. Hemen size toylar mübarek olsun. Qudalar, toylar mübarek olsun. Azim, sen güzelim kuyovimiz emas, oğlumuz. Hoş geldin ailemize. Umidashka, to'ying kutlu olsun. Baxtli bo'linglar. Həmişə şundan güler yüzleriniz de solmasın, canınız da sağ olsun. Çağınızlara köp olsun. Köp Çok mutlu oldum. Enişteciğim, hoş geldiniz ailemize. Mutluluklar dilerim. Baxtli olun. Şurada Ali Bey dayısı var ekan, Ali Bey. Ali Bey dayı, to'ylar muborak bo'lsin, sizni ham davraga kutamiz, Ali Bey. Qadamingizga hasana. Kelin muborak bo'lsin, super kelinchak bo'lsin. Tabriklaymiz. Ali Bey, dayı! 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 Yoshlar. удачных бракосочетаний. Желаю вам успехов, здоровья, моря любви, океан счастья. Я вас люблю. Будьте счастливы. One, two, one, two. So, I'm here to congratulate my cousin, and I hope Umida deserves more and more. And I have no doubt that Azim will provide the same happiness as she deserves. So, welcome to our family, Azim, and I wish you full of happiness. I'm grateful here to be with you. Goodbye. Have fun. Xlab Teşekkür ederim. Dinleyenler tomoshamiza. Damada gelen pasta alacağım. Pasta alacağım Venus. Venus düğün sahipleri size ederim. Canım ukam, yurak ukam. Вот ты, я тебя от души люблю, уважаю. Ты организатор, ты душа этого компании. Мансурджан, я тебя очень прошу, минуточку. Вот сегодня shu kun shu to'ying zo'r bo'lrog'ini, shu to'ying mazali bo'lrog'ini Miran ukamizning yordami ko'p. Он много старался. Вот сегодня, Миран, поздравь молодых. Azim, Umida, uka, ukalarim, nenamning, akalarimning, ukalarimning, yengalarining, butun Turkmanistondagi oilamizning adından hammalarga pozdravляю. Baxtli bo'ling, uka. Sizlarni çok seviyorum. Şurada gel gel ciğerim gel. Gel kızım. Amine ablası, seni çok seviyorum. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Çok teşekkür ederim kızım. Damada gelene pasta alacağız. Pastanı bekliyoruz. Pasta şarkıları. Uzga uyga kuzatamiz, kuzatamiz, yig'lama qiz, yig'lama qiz, yig'lama qiz, yig'lama qiz. Çımlıkta Bugün seni uzatamiz, uzatamiz, yig'lamiz, yig'lamiz, yig'lamiz. Uzga uyga kuzatamiz, kuzatamiz, yig'lama qiz, yig'lama qiz, yig'lama qiz, yig'lama qiz. Kelin kuyov baxtli bo'linglar. Har qarsaklar bo'lsa. Ro'zanoma syomkasi. Muhabbat rahmat. To'ylar muborak bo'lsin, kelinglar. Uyg'latamiz. Yig'lama qiz, yig'lama qiz, yig'lama qiz. O'zga uyga shu hammasi bor, muhabbat hammasi bor. Shu yordam juda katta. Shu shuni shampani shu yigitlar apparat ustuna olmasin. Shu muhabbat hammasi bor, ammajon. Muborak bo'lsin. Umida canım kızım, bahtlı olun, aziz ikimize mutluluklar dilerim. Her zaman. Zahmet eylemedim. Keling ikkalayashga шампанское yordam beramiz. Давайте поможем молодой паре распить шампанское. Qolaversa, Azizbek ukam Umidaxonaga yig'gan chiygan gullari bor ekan. Gul chechaklari bor ekan. Darani tashlab ketib o'tirgan qizlarimizga ham rijomiz bor. На душа, шампанское, ваши аплодисменты зал. Endi aytib qo'yaman, shundan muhabbat amma, endi o'zim aytsam to'g'ri kelmaydi ya'ni. Нам не естся и не пьется, и не поется, и не смеется. А всего лишь нужно только все вместе хором крикнуть. Ikkalashga bosh aytib ko'ramiz. Медленный танец. Азизбек Умидахон для вас звучит. Это медленная композиция. Вас приглашаем на медленный танец. Ko'plaringiz yoringiz bilan, qararingizlar ko'z, ko'pishonlaringiz bilan. Vals, белый танец. Baxtli bo'linglar, ya? Abdulla. Abdulla eri degandim. Pulina düşmek, xotin sonini ko'paytirma uka. Vaqtingda qara, tabriklaymiz. Endi shunda beltuma tushdi. Operatorimizdan ham rijo etdilar. Shu Umida kelinay kankalari, do'stlar, jo'ralari uchun, shu Azizbek tog'ayning qarindoshlari uchun Xivinkani Umid Zamosning boybachchalari uchun, Xivinskiy, Barzanskiy yigitlar uchun, Turkiyaning turkmanlari uchun kayfuye! Serca wietrza, a ty tomosha davom ettiramiz. Shu yerda turk musofirlarimiz uchun qani ketdik. Düğünümüzde Cemal şarkımız. Halay çekeceğiz, halayı. Misafirlar gelip turibdi. Azizbek, Umidaxonni shu to'ylarimizdan bitiradan zamona kelib qoldi. Düğün soyiblardan bir taklif tushib turibdi. Juda rozi omonda yurishgan bor. Teşekkür ederim. Şurada Roza mamasına bir ricam var havayla. Roza mamam gelin, gelin Roza abla gelin bir parçasını verelim. Hasan Bey. Umidaxon sizga ricamız var. Kelin Paşa, Kiyobala gelin, bu ortada gelin. Dua parçaga sharik bo'laman. İstanbul'da yurganlar, İstanbul'un Türkmenleri. Uzak'a ve uzakta yursa ham, aramızda kilometrler bo'lsa ham Türkmenistan'ımızın deptasini unutma ağaylar. Dua parçaga sharik bo'linglar, savobida edi. Uzaktan yakından gelen muhmallar toyumuzu ya sonuna geldi. Rahmet gelenlerinize çok çok teşekkür ederim. Kızım bahtlı bol. Azim, родной, bahtlı bolunlar. Забудь всегда с тобой! Забудь! Забудь! Şurada endi bir iltimosim bor. Azim-bey, ukam baxtli bo'laman, taxtli bo'laman, o'g'illi qizim olib olinglar. Biringizdan mingingizdan tukamas, Alloh oltin bersin. Avval kecha endi bu to'yni Amerikada o'tkazaman desangiz, shu 9 oydan 9 kundan ilorak Amerikaga ham borib, o'g'il qizingizni eshikda xizmat etmak nasib etsin. Shu umidanni 100 pardasini yopasan akajon. Fotasini yopib qo'yasan. 100 pardasini yopasan, bo'yina to'yni kirib tursan, elak ko'rsatmaysan. Endi Mansurbek, yo'lak mo'riki yo'q ekan, bichamagan hijron, maza tans, shu Zamoston Kivikani yigitlari, qizlari shu to'yga kelgan mo'min musulmonlar uchun bir hijron aytib, 2 yoshli uyga uzatamiz. Paya qiling, to'yimizni jamlagan shulasi 2 yoshli baxt uyga uzatamiz. Ketdik esa.